ko'pchilik mana magistratura o'qish uchun qaysi universitetni tavsiya berasiz deyishadi ko'pincha. Men aytaman, birinchi davlat tanlab oling, ya'ni chunki hamma joyga ham ketish oson emasda. Hozir AQShga masalan o'qishga ketish ham oson bo'lmay qolgan. Shunaqa. Ikkinchisi tanlaganda men ahamiyat bering, misol uchun yaxshi universitetlar hamma davlatlarda bor. Deyarli rivojlangan davlatlarda hammasida kuchli universitetlar bor. Hattoki filiallari bo'lishi mumkin. Misol uchun o'sha Amerikadagi universitetni mana masalan Malayziyada yoki bo'lmasa Singapurda yoki Koreyada filiallari bo'lishi mumkin. Yoki umuman Koreyaning o'zida yaxshi kuchli universitetlar juda ham ko'p. O'sha top 1000 talikka kiradigan, 500 talikka kiradigan universitetlar ko'p. Shuning uchun odatda chet elga chiqmoqchi bo'lsangiz, siz birinchi navbatda universitet emas, birinchi navbatda sharoitingizdan kelib chiqib davlat tanlang. U davlatga borish qanchalik oson va u yerda yashash qanchalik oson. Masalan, Malayziya bugungi kunda kelishga juda ham oson, ya'ni deyarli ishlash talab qilinmaydi talabalardan, viza berish jarayoni juda ham oson, o'qish arzon, lekin ishlashga sharoit yo'q. Masalan, shu narsani ko'pchilik so'raydi, borib keyin ishlasak bo'ladi, magistratura qilib turib deydi. Yo'q, ishlashga Malayziyada sharoit yo'q deyarli. AQShda masalan ishlashga sharoit zo'r, hamma narsa bor, lekin borish qiyin. Ya'ni shu taraflarni plus minuslarini oldin davlat tanlang, keyin universitet tanlasangiz bo'ladi. Tavsiya beraman. Bu ham bitta qo'shimcha qilay shu joyga. Shu universitetni o'sha qanchalik top bo'lishi, qanchalik topga kirgan bo'lishi umuman ahamiyatsiz. Dasturchi bo'lish uchun demoqchimanda, o'zim o'qigan universitet ham unaqa yuqori o'sha rankda bo'lmagan, o'sha AQShdagi universitet ham yuqori mingtalikka ham hatto kirmaydi. Lekin shunday bo'lsa ham, o'sha ishga qabul qilishda buni katta ahamiyati yo'q. Xoh men o'qigan universitetda, xoh boshqa universitetda o'qigan bo'lsangiz, dasturchi sifatida ishga kirishga buni ahamiyati bo'lmaydi. Aytganingizdek, avval davlatni tanlash kerak, undan keyin o'sha finansiy demak to'la olasiz, yo'q shundan bir qiziqib ko'rish kerak, qolgan hammasi ikkinchi darajali deb bilaman.